Olib keldingmi? Ha, qo'yag'imisiz? Bunday qilasiz. Nima u, pulmi? Raqsga tushamizmi? Mafiyaga endi kirib kelayotgan bo'lsam. Molni olib kel. Ha, bozorchasiga tushuntirsangiz tushunaman-da. Ha? Kech qolib ketmadimi? Salom alaykum. Molni olib keldim. Shu molmi? Ha, mana mol bo'lmasa nima bu? Siz yoting, uxlang, man mollarni hammasiga qarab yemini beraman. Uxlang. Jonimga tegib ketdi uyqusirashi. Qayt malla! Qayt! Yalla, yalla, yalla! Nima qilyapti endi bu odam? Bu magani ko'tarib olib. Yalla, yalla, habibi, yalla! Uf, lunatikligi jonimga tegdi buni. Ha, meni yo'qotib qo'yishdan qo'rqib yig'layapsan-da, to'g'rimi? Piyoz yig'latyapti.